Sizda yangiligim bor. Uni yana nima boshladi bu? Dadam, endi o'zimga yarashadigan yangi kasb topdim. Ana aka. Ko'rsataymi? Ko'rsat ha. Qarang. Onangimga. Hamsoya, tez uyimga keling. Hozir o'lim bo'ladi uyimda. Yaxshimisiz? Nima gap? Bu kim? Zokir-ku o'g'lim. Zokir? Yana nimani boshladi bu? Ko'rasizmi? Nimani boshlaganini? Tur ko'rsat. Tur. Ko'rsat. Tur bitta ko'rsat. Qalay? Bu nima bu? Bu zo'rlangan qurbaqa raqsi. Ha, zo'rlangan qurbaqa. Zo'rlangan hamsiyam bachasi raqsini ko'rsataymi bunga? To'xtang qani. Yana qanaqa raqslaring bor? Ko'rsat qani. E, вообще zo'ri bor. Qalay? Bunisi nima? Bu homilador pashsha raqsi. Endi isnot bu. Endi chidolmayman hamsoya. Endi Ha, o'zida to'xtang qani hamsiya, patirdaman. Gap eshiting. Zo'r raqslarga menga yoqibdi Zokirjon zo'r. Menga qarang, oxirigacha chidaganlik oxirini ko'ra. Keyingisini ko'rsating, keyingisini. Keyingisi nima? Keyingisiga вообще zo'ri bor dada. Qalay? Bu nima? Bu bokira baliq raqsi. Duo qildim, duo qildim hamsiya. Bachangiz qiliqli, qiliqsiz narsa.